Ta kadem koydum tariqi, fakra işq içre amir. Mulki alemde uzun dik bir kalender görmedim. Amir Umar Khan endi bana şu bir halkın hayatıda onu yaxşı yaşaşı üçün juda ko'p bir ishlarni amalga oshirgan deyishadi. Shuning uchun ham ana shuni jannat makon degan ta'rifni beradilar. Juda ham ko'plab madrasalar qurdirgan. Mana bu Qo'qon shahrida hozirgi kunda ham nihoyatda katta bir turistik markaz bo'lib turgan jome majmuasi ham Amir Umarxon tomonidan qurdirilgandir. Hozirgi Xudoyorxon ordasining o'rnida Amir Umarxonning Zarrin saroyi joylashgan bo'lgan. Buxorodan Amir Nasrullo kelib Qo'qonni demak bosib olgandan keyin bu saroylar buzib tashlangandan keyin keyingi davrlarda Qo'qon xoni Xudoyorxon yurda o'zini ordasini qurdirgan. Shu hozirgi yangi Qo'qon teatri binosi atrofida unda Furqat bog'i deb atalardi. Shu yerda shoirlar xiyoboni tashkil etish masalasi qo'yilgan. O'sha davrdagi shahar rahbarlari shoirlar xiyobonida, demak, u yerda shoirlarning bareliflari, tarixda o'tgan Qo'qonlik shoirlarning bareliflari qo'yilgan bo'lsa, birinchi bo'lib Uvaysini barelyefini qo'yishgan, keyin Nodira, ana undan keyin boshi qotib turibdi. Amiri shoh bo'lsa, xon bo'lsa, uni qayerga qo'yamiz? Bu ikki shoiradan keyin qo'ysak to'g'ri kelmayapti. Birinchiga qo'ysak u xon bo'lgan. Mumkin emas degan qarash bilan turibdi 90-yillar boshida. Ana shu yerda Qo'qonlik shoir Habibulla Saidg'ani Amirini birinchi qilib qo'yamiz deb aytganlar. Demak, o'sha paytdagi shaharning rahbari hokimi bilan gaplashib turib, bu to'g'ri yondashuv bo'ladi. Amiri demak, adabiy muhit asoschisimi va shoir sifatida ham eng yetuk shoir bo'lgandan keyin birinchi Amiri turadi. Ana undan keyin Uvaysi va Nodira bareliflarni qo'yib joylashtirib ketishimiz mumkin degan fikr bilan o'sha shoirlar xiyoboni tashkil bo'lgan edi. Xon hazratlari, bizga ijozat. Xushhol boringiz, malikam. Mendan ul Orifa u Farzona shoiraga salom aytingiz. Bosh ustina.